Siz uchun har oy 600 yevro pulni davlat tekinga to'lab beradi. Hoji bo'gullar, endi Italiyani qo'lga olish vaqti keldi. Hozircha faqat hamshira va vrachlar, shifokorlar kelishi mumkin, lekin kelgusida albatta boshqa toifadagi vakansiyalar ham ochilishi aniq, inshaalloh. Siz doktorsiz, oliy ma'lumotingiz bor hamda Yevropada ishlashga ishtiyoqingiz balandmi? Bu vakansiya siz uchun. Xorijda ish.uz saytidan Italiyada ishlash imkoniyati e'lon qilindi rasmiy ravishda. Buning uchun nima qilasiz? Albatta, oliy ma'lumotli diplomingiz kerak bo'ladi hamda tashqi mehnat migratsiyasi hamkorligida 7 oy davomida italyan tilini onlayn ravishda o'rganasiz. Ish joyingizdan ajralmagan holatda. Siz uchun har oy 600 yevro pulni davlat tekinga to'lab beradi. Siz faqat o'qiysiz hamda 7 oydan keyin qarabsizki, Italiyadasiz. Obuna bo'lib, layk bosib, shifokor do'stlaringlarga jo'natib qo'yinglar. Jo'natib, jo'natib tashlanglar. Boy bo'lib ketsin hammasi.